Bu kasallik bosh miyaga asta-sekin ta'sir etib, barcha organlarni ishdan to'xtatadi. Yana qancha yashayman, doktor? Aniq aytish qiyin. 3 oy, uzog'i bilan 6-7 oy. Iltimos, Nargiz, unga aytib qo'ysang, hammasi tugadi. Yana bir iltimos. Uni yolg'izlatib qo'yma. Derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan ben şimdi uzaklardayım, ben sana.